Samarqandda kuchli yomg'ir sabab suv toshqini kuzatilmoqda. 19-aprel kuni Samarqand viloyatining ayrim hududlarida kuchli yomg'ir yog'ishi oqibatida yomg'ir suvlari to'planib qolishi holatlari kuzatilmoqda. Bu haqda viloyat favqulodda vaziyatlar boshqarmasi xabar berdi. Urgut tumani hududlarida qisqa vaqt ichida ko'p miqdorda yomg'ir yog'ishi va yomg'ir suvlari yig'ilib, suv o'tkazish tizimiga sig'masdan toshib chiqish holati kuzatilgan. Ushbu hodisalardan fuqarolarning jabrlanishi va binolarda talofat yetishi holatlari bo'yicha ma'lumotlar kelib tushmagan, deyiladi xabarda. Bildirilishicha, hozirda favqulodda vaziyatlar boshqarmasi, ichki ishlar boshqarmasi, hokimlik va boshqa hamkor tashkilotlar tomonidan hodisa oqibatlari bartaraf etilmoqda. Eslatib o'tamiz, O'zgidromet 20-23 aprel kunlari O'zbekistonning 9 viloyatida sel va suv toshqinlari sodir bo'lishi mumkinligi haqida ogohlantirgan edi. Sel suv toshqinlari hodisalar yuzaga kelishi mumkin bo'lgan hududlar orasida Samarqand viloyatining Urgut, Samarqand, Bulung'ur, Nurobod, Qo'shrabod, Kattaqo'rg'on, Payariq, Jomboy va Ishtixon tumanlari ham qayd etilgan edi.